Hurmatli azizler, bugün 20 may 2018 yıl. Ana şu Toshkent viloyatida ana şu ko'chatlar, piyozlar ko'chat qilib ekilgan maydonlarda turibmiz. Esinglarda bo'lsa, o'sha yellow spinach, ya'ni Gollandiyaning o'sha sort ko'chatlari tayyorlanayotgan vaqti ham ko'rsatuvlar qilganmiz, lavhalar qilganmiz va bugun o'sha lavhalarimiz davomida ko'chatlar ekilgan maydonlarda demak, mana shu tasvirlarni olyapmiz. Ko'chatlar ekilganiga 10 kun atrofida bo'lgan, hafta 10 kunlik nari bersa eng kamida vaqt o'tilgan. 10 santimetrga 10 santimetr holatda oralig'ida ekilgan umumiy joylari. Va hozirgi kunda mana ko'rib turibsizlar, demak o'sha endi ildiz tizimini boshqatdan rivojlantirib, palaklarni yana joyiga tiklab, demak o'suv davrini davom ettiryapti. Meni qiziqtirgan narsa boshqa narsa, mana bu yerga stomp pendametalin sepilgan azizlar. Ya'ni o'sha stomp, trinitri, pingmort, fierce kabi o'sha pendametalin tarkibida bor gerbitsidlar begona o'tlarni unib chiqishini oldini olish uchun, demak ko'chat ekilgandan keyin, sug'organdan keyin shu 2-3 kun oralig'ida sepiladi. Ko'ryapsizlar, mana unchalik ham ko'p o'tlar yo'q, yaxshi toza turibdi. Men sizlarga hozir shuni yonginasida umuman stomp pendametalin ishlatilmagan joyi ko'rsataman. Ataylab сравнить qilish uchun, ya'ni solishtirib ko'rish uchun. Ko'rib turibsizlar, bu yerda уже vaziyat biroz boshqacharoq endi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar kerak, ancha-muncha o'tlar, hattoki mana shu ariqlarning orasida ham juda ham ko'plab o'tlarni kuzatish mumkin. Aytish mumkinki, o'z vaqtida pendametalinni sepish kerak azizlar. Ya'ni o'sha stompni sepmasanglar, haddan ziyod ko'p o't unib chiqadi mana shu yerda. Mana shu ma'lum vaqtda o'zini kunda sepish kerak va sepmagandan keyin shunaqa vaziyatlar bo'lib qolish ehtimoli juda ham yuqori. Endi bunga gol ishlatiladi. Gol bilasizlar, piyozning barglariga biroz ta'siri bor. Va endi o'ziga kelayotgan piyoz poyalariga, demak o'sha nihollarga qisman o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Agar pendametalin sepilganda mana shu boya yuqorida aytib o'tganimizdek, umuman o'sib chiqmagan bo'lar edi. Bunga alohida e'tibor qaratish kerak, albatta buni hech qachon nazardan qoldirmanglar. Demak 4-5 litrgacha bo'lgan, demak normal rasxod bemalol ishlatish mumkin pendametalinni. Ko'chatni o'sib turgan ko'chatni ustiga sepsa bo'ladi. Yana mana shunaqa savol bo'lgan. O'sib turgan ko'chatni ustiga sepsa bo'ladimi? Sepsa bo'ladi, hech qanaqangi salbiy ta'siri yo'q. Anaqa o'tlar chiqib, keyin bunga o'toqqa katta mablag' sarflagandan ko'ra ko'chatni ustiga sepsa bo'laveradi. Umumiy holat, mana dalani olib ko'rsatib qo'yamiz. Yonginasida demak urug'lik ekilgan maydonlar ham bor. Azizlar, demak tugatib qo'yamiz. Mana ko'rdinglar, stomp sepilgan joy, ya'ni pendametalin sepilgan joy toza, unaqa o'tlar deyarli yo'q. Bitta ikkita o'tlar u ish narsa emas. Ariqlarning ichi ham toza bo'lib turibdi, mana ko'rishinglar mumkin. Aniq. Hozir stomp sepilmagan joyi yana bir marta ko'rsatib, shu yakunlab qo'yamiz lavhani. И mana stomp sepilmagan joyda xuddi o'sha joyda yonginasi ariqlarni ham ichini ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Mana o'tlar bor. Demak, urug'lari to'kilgan o'sha joylarda stomp sepilganda mana shu narsalar o'zi unib chiqmas edi. Oldi olingan bo'lardi. E'tibor qilasizlar, albatta bunga kelajakda katta-katta mablag'larni, demak iqtisod qilib qolishga olib keladi bu amal. Ya'ni piyozni ko'chat qilib ekishda eng yaxshi bir foydalaridan bittasi shu ko'chat ekilgandan keyin shu gerbitsidlar asosida o'tlardan qutulib olish. Agar shu usulni qo'llamasanglar, gerbitsidlar ishlatilmasa, ko'chatni premiyasi ancha pastga tushadi. Ya'ni yana bir yutug'i qo'ldan boy beriladi. E'tibor qaratasizlar, salomat bo'lasizlar.